O'rtoqlar, mana buni qaranglar, kichkina bo'lishiga qaramasdan halol mehnat qilib, bilmayman nima qilib yuribdi. Buni tengdoshlari o'zi hozir yozda issida мороженое yeb, kompyuter o'ynab, PUBG o'ynab o'tirishadi. Yuringlar, bitta suhbatini olamiz. И videoni oxirigacha ko'rib turinglar, oxirida xursand ham qilib qo'yamiz. E, hormang endi. Ye, assalomu alaykum aka. Vaalaykum assalom, Yaxshimisiz? yaxshimisiz? Men sizni Instagramda ko'raman. E, rahmat. Ha, yo'q, Rahmat, deysiz o'sha, rahmat. shu tandim. Ismingiz nima endi? Amrillo, 3-sinfman. Amrillo, 3-sinfda, siz tengdoshlaringiz kompyuter o'ynashyapti-da. Hozir Men мороженое oyimga qarashaman, ro'zg'or. E, gap yo'q. Bizada свет o'chirib qo'yishgan. Yo'q, uyingiz bormi o'zi? Подвал da yashaymiz, дом ni подвал da. O'sha yerda ham даже свет o'chirib qo'yishdi o'sha. O'chirib qo'yishgan. Так, siz Xo'p, Amrillo, qaranglar, hozir Amrilloga bitta zo'r narsa qilamiz. Videoni oxirigacha kuzatib turinglar. Siz mana bu kiyim, maktab, bozor nimadirlarga pulingiz bormi hozir? O'sha avgust tugayapti, boshqa. Yo'q, ana suvni tuzsiz ichamiz, yo'q. Suvni tuzsiz, a? Unda keling, mana bu operator yaqinlashtiramiz ozgina. Voy, ko'payib ketdi-yu. Ko'payib ketdi, shart emas, shart emas. Voy, вообще xijolat qilyapsiz. Mana olib qo'ying, Amrillo. Siz hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Siz qarang, siz o'zingizga ishoning, главный tengdoshlaringizga o'xshab dangasa, takasalta emassiz, onaga qarashyapsiz, har kuni ishlayapsiz. Man hozir mana, o'rtoqlar, man hozir nima qildim? Kelinglar, Amrillohni o'zidan so'rang. Nima qildim man? Yordam qildingiz. Yordam qildim. Yordam qilmasam ham bo'larmidi? Bo'lardi, lekin qildingiz. Lekin man yordam qildim. Mana yordam, man pul berib yaxshilik qildim birovga. Endi buni ko'rib sizlar ham yaxshilik qilinglar degan maqsadda, lekin man hozir bermasam buni taqdiri nima bo'lardi? Man pul berganim qanchalik yoqdi hozir? Man вообще faxrlandim. Bu pulga xudo xohlasa man oyimga beraman, ro'zg'orimizni qilamiz, maktab bozorimizni qilamiz. Manimcha, xudo xohlasa menga велик i ham yetsa kerak. Amrillo, katta bo'lsangiz kim bo'lmoqchisiz endi? Katta bo'lsam duradgor bo'lishni orzu qilganman. E, man sizdagi saxiy bo'laman degan ответ kutuvdim. Endi man ibrat olib endi sizga o'xshaymiz, xudo xohlasa. Endi Amrillo, yaxshi bo'ldimi, главный? Man xudo xohlasa sizga o'xshayman kelajakda. Приятный bo'ldimi hozir? Judayam xursand bo'ldim. Nima qildim man hozir? Pul berdingiz menga, yordam qildingiz. Man o'ylandimmi beryapgan? Umuman o'ylamay, sanadi, sanadi, Shunday sanadi, orasidan ikkitasini olib shuni berib yubordingiz. Shunda oldim, berdim, значит. Man qarang, man bermaganimda nima edi, berdim, nima bo'ldi? Yo'q, mana hayotim ijobiy tarafga o'zgarib, Yashang. endi onam ham sizni duo qilsalar, ishlaringiz bundan ham yaxshi bo'lib ketadi, xudo xohlasa. Qo'yasiz endi bu yog'iga. Aminiga kiring. Ya, gap yo'q, to'xtang, to'xtang. Mana obunachilarimiz, o'zinglar guvohi bo'lib ko'rib turibsizlar. Man hozir ehson qilib yaxshilik qilganim, bu man yaxshi insonligim yoki man.